Bismillahirrohmanirrohim. Musulmon faqihlar shariatlik adablarga tegishli kitoblar deb atalgan jekacha bag'itda da ko'plagan kitoblar yozishgan. Bu bag'itdagi kitoblarda har bir mo'min musulmon amal qilib zarur bo'lgan shariatlik adablar jonida kengayri so'z yurgiziladi. Hanafiy olimlaridan Abu Sa'd Muhammad ibn Mustafa Hamidi rahmatullohi alayhining Bariqai Mahmudiyya fi Shar'i Tariqai Muhammadiyya kitobi o'lkamizda oldin kengayri tarqalgan bo'lchu. Dunyodagi adabga arnalgan kitoblarning ko'pchiligi islom xalqlarining o'killari tarafidan yozilgan degan gapda ko'pinchalik asha chopganlik yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadisi shariflarin jiynovchi kitoblardan har birida jekacha kitabul adab, hatto ichki kitoblar bor. Alarda adabga tegishli hadisi shariflar keltiriladi. Bundan tashqari muhaddislarimiz, hadis olimlar adabga bag'ishlangan jeka kitoblarni da yozishgan. Buga misol qilib ulug' mekandoshimiz mo'minlardan hadis bo'yicha amiri Abu Abdulloh Muhammad ibn Ismoil Buxoriy rahmatullohi alayhining Adabul Mufrad kitobini keltirishimiz mumkin. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining cho'ng kitobi Jami'us Sahih da adabga o'rin berganiga qaramay, bu masalani o'ta ma'nili sanaganligidan jeka kitob tuzishga kirishgan. Bu kishi Adabul Mufrad kitobida turli adablarga tegishli 1322 dona hadisi sharifni 644 bo'limda keltirgan. Tasavvuf shayxlarining yozgan barliq kitoblari adabning jo'g'ri o'rnaklarini tegishli desak, xato qilmagan bo'lamiz. O'zgacha Imom G'azaliyning Ihyo Ulumuddin kitobi, Imom Haris Muhasibiyning Risalatul Mustarshidin kitobi, Imom Ahmad ibn Hanbalning Kitabuz Zuhd yana boshqalar shularning qatorida. Bu masala bo'yicha musulmon adabiyotchilar da ko'plagan kitoblar yozishgan. Ularning ichida belgililaridan biri Imom Mavardiyning Adabud Dunyo va Din kitobi sanaladi. Bu bag'itdagi kitoblarning sanog'iga yetishning o'zi mushkul. Adabning ideyasi ilahiy buloqlardan olingan. Islom adablarining ideyasida ilahiy ta'limot, maqsad jana ideyalar bilan o'ta bekam baylanishgan. Adabning negizgi ideyasi inson zotining ikki dunyo baxtisini yetishin qamsizligi sanaladi. Musulmon inson o'zining adablari bilan bu dunyoda barliq maxluqlar bilan baylanishda, xizmatlashuvda jana yaxshi muomalalar bilan yashaydi. Oxirat dunyosida bo'lsa amal qilgan adablarining savobidan foyda ko'radi. Bu haqiqatni anglab yetish uchun Alloh taoloning insonning yaratuvchidan maqsadi jana xalosi jonidagi Qur'oni Karim oyatlarining ma'nosini yaxshilab tushunishning o'zi yetishdir.
Alloh taolo Baqara surasida bunday deb qayriladi: "Va iz qala robbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi xalifa." Esda, o'shanda Robbing farishtalarga: "Albatta, men yer yuzida xalifa, o'rin-bosar jarataman" dedi. Ushul oyatdan Alloh taolo odamni o'zini yer yuzidagi o'rin-bosari, xalifasi bo'lishini xohlagani ma'lum bo'ludi. Demak, insonga ulkan ishonch bildirgan al-ulug' Allohning xalifasi bo'luv dengilinday jo'g'ori maqomga loyiq ko'rilgan. Islom ta'limi bo'yicha dunyo jana oxirat baxtiga yetishni xohlagan odam Allohning yer yuzidagi xalifasi bo'lgan ulug' maqomga tatiqtu bo'lishi zarur. Yer yuzidagi xalifalik bo'lsa, ani obod qiluvni talab qiladi. Bu ish adolat, tozalik, adilatlilik, haqiqat jana to'liq adab jana yaxshilik bilan amalga oshiriladi. Islomda adab jönündə so'z ketarkan, bunda Alloh taoloning yer yuzidagi xalifasi bo'luv maqomina tatiqtu bo'lgan jo'g'ori maqom ideyalarni yer yuzida amalga oshirishda xizmat qilishi zarur bo'lgan zot tushuniladi. Alloh taolo Isro surasida bunday deb qayriladi: "Va laqad karramna bani adama va ja'alnahum va hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat tayyibati va faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Biz odam bolalarini boshqa jonzotlardan ortiq qildik. Ularni qurg'oqda jana dengizda ulov bilan yurgizdik. O'shanda ele ularga toza rizqlarni berdik. Jana ani o'zimiz yaratdik. Ko'p narsalardan tap-taqir afzal qilib qo'ydik. Alloh taolo olamdagi turdi-tuman jonzotlarni bir-biridan afzal qilib yaratgan. Mana shunday yaratuvchi zot ushul oyatda odam bolasining yaratilishdagi barliq narsalardan hurmatli jana ortiq qilib yaratganining xabarini berib yotadi. Biz odam bolalarini boshqa jonzotlardan ortiq qildik. O bo'luv odamning kelbati, barliq mujoylarning tuzilishi aning aziz jana hurmatli ekanligini ishorat qilib turadi. Boshqa maxluqotlarda bu kelbat, bu sifat, jana bunday mujoylar yo'q. Keyin Alloh taolo odamni o'z qo'li bilan yaratib ortiq qildi. O'z ruhidan jon uylab ulug'ladi. Bunday hurmatga hech bir maxluq tatiqtu bo'lgan emas. O'shandaqdan dag'i inson hurmatli jana butkul dunyodagi barliq narsalardan ortiq bo'lib hisoblanadi. Alloh taolo dag'i odam bolasini o'zi bergan aql bilan ortiq qilib qo'ydi. Inson aqli bilan boshqa barliq maxluqotlardan ustun turadi. Alloh taolo bergan aql bilan turli ishmerdiyliklarni atqaradi. O'zi uchun kerakli bo'lgan narsalarni ishlab chiqaradi. Boshqa maxluqlarni o'z foydasiga ishlatadi. Ularning barlig'i Alloh taolo insonni hurmatli jana boshqa maxluqlardan ortiq qilib qo'yganining misoli bo'lib hisoblanadi.